Bu zo'r aytibdi shu qo'shiqni. Ha, chiroyli aytgan. Bitta sigaret ber. Men sigaret chekaman. Yo'q. A, nima so'rayapsan agar sigaret chakmasam? So'radim-da. Chakmasam ham, lekin зажигалка olib beraman. Rahmat. Sen hali sigaret chakadigan bo'ldingmi, ha? Men senga shunaqa tarbiya berganmidim? Jo'ra, ketdikmi? Sigaret Shodiyor keladi. Shodiyor chekadi. Tur, yo'qol, kashanda, o'g'limni yo'ldan uryapsan. A, men chakmayman-ku. Salom alaykum. Yaxshi qiz, tanishsak bo'ladimi? Sigaretingiz bormi? Yo'q. Aka, bir minut. Sigaret chekmaysiz, aka? Yo'q, sigaret chakmayman. Nima hammasi mendan? Aka, boda sigaretingiz yo'qmi? Atayin qilyapsizlar. Kashandaga o'xshayapman. Chakmayman sigaret. Siz ham so'raysiz ham. Yo'q sigaret. Bu nima? Зажигалка? Bilaman зажигалка ligini. Sani cho'ntagingdan chiqdi. Yo sigaret chekyapsanmi? Men sigaret chakmayman. Lekin har doim o'zim bilan gugurt olib yuraman. Ba'zida yuragim siqilgan vaqti gugurtni olib qo'limga yoqaman. Yoqib Shodiyor Brus Lining bir gapi bor, o'g'lim. Bir